Assalomu alaykum barchaga. Mana navbatdagi tarozimiz ham o'z egalariga ketmoqda, Xudo xohlasa. Razmerlarini aytib o'taman: 3,5 metrga 2 metr, ko'tarish quvvati 7 tonnaga moslashtirilgan, Xudo xohlasa. Kia Bongo deysizmi, Labo deysizmi? Bemalol bosaverasizlar, ko'mirchi akalar, metallomchi akalar, mana sizlar uchun, Xudo xohlasa. Narxlarini aytib o'taman. 3,5 metrli tarozimiz 1800 dollar, Xudo xohlasa. Mana navbatdagi tarozimiz 1,5 metrga 1,5 metr bo'lgan tarozimiz, ko'tarish quvvati 2 tonnaga moslashtirilgan. Ko'mirchi akalar, yana aytib o'taman, ko'mirchi akalar. Mana yoki parranda bilan shug'ullanadigan, go'sht mahsuloti bilan shug'ullanadigan akalarimizga yoki meva, sabzavotlar bilan shug'ullanadigan akalarimizga juda asqotadigan tarozimiz. Поддон tarozimiz desak ham bo'laveradi. Narxini aytib o'taman, akalar, 560 dollar. 1,5 ga 1,5 bo'lgan tarozimiz. Xudo xohlasa, mana yonidaginisi ko'rib tusalaridan bo'ladi. Xo'p, 1,25 ga 1,25 bo'lgan tarozimiz. Ko'tarish quvvati bu ham 2 tonnalik, 2 yil garantiyasi bilan, Xudo xohlasa. Narxini aytib o'taman, akalar, 540 dollar, Xudo xohlasa, 2 yil garantiyasi bilan. Xohlasalaring 3 tonnalik qilib beraman. Narx o'sha, narx o'zgarmaydi. Galdagi tarozimiz, mol tarozimiz, taglik qismi reshotkasini o'zim qilib olaman degan akalar uchun rosa asqotadigan tarozi. Reshotkalarni o'zlari qilib olsa ham bo'ladi. Razmeri 1 ga 2, ko'tarish quvvati buni ham 2 tonnalik. Xo'p, 2 yil garantiyasi bilan narxi 420 dollar. Galdagisi qo'y tarozimiz, va nihoyat yetib keldik. Razmeri 1,20 ga 70, balandligi 80. Ko'tarish quvvati 500 kiloga moslashtirilgan, akalar. Qo'y, chorva bilan, echkilar bilan shug'ullanadigan akalarga rosa asqotadi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 280 dollar. Xudo xohlasa, 2 yil garantiyasi bilan bu tarozimiz ham. Bunisi endi mol tarozimiz, hammaga tanish bo'lgan, bu tomonidan kirib, u tomonidan chiqib ketadigan mol tarozimiz juda mashhur. Reshotkalari ichiga yotadi, eshiklari olinadi, arkasi ham olinadi. Xo'p, ko'tarish quvvati 2 tonnaga moslashtirilgan. Akalar, bu ham 2 tonnaga moslashtiriladi. Xohlasalaring 3 tonna qilib beramiz, narxi o'zgarmaydi. Narxiga keladigan bo'lsak, 520 dollar, Xudo xohlasa. Sunnatiga deyturganlarga, akalarga o'tib beramiz sunnatiga. Kimga qiziq bo'lsa, mana.